assalomu alaykum sizlar bilan kamina sanjarbek zokirov apparat obzor kanali bugun sizlar bilan telegram obzor ko'ramiz albatta barcha barchaga xush ke kayfiyatlar tilab qolgan bo'lardik va ko'pchilik savollar berishyapti şey, albatta mana shu savollarga ham boshida javob berib o'tishga harakat qilamiz avvalo bizdan ko'pchilik manzil so'rashadi manzilimiz bugun video qo'ydik ya'ni yangi anons qo'ydik o'sha anonssizda aytib o'tdik mana bizning manzil toshkent shahar chilonzor metro novza metro va wow, obusaxiy endi a, bugungi kunda endi ko'proq do'konlar bilan shartnomalar tuzyapmiz ko'proqroq shu videolarimizni ko'paytiryapmiz va xilma xillik yangi narsalar qilyapmiz xudo xohlasa iloji bo, boricha ko'p narsa chiqaryapmiz qo'ldan kelgancha buni uh, shunchaki qiyin emas sizlardan qiyin narsa so'ramayman uh, shunchaki o'sha har bitta ko'rgan videoyingizga albatta like bosing uh, like bosing deganim uh, like bossangiz menga youtube hech qanaqa pul bermaydi bu men uchun hech qanaqa uh, rol o'ynamaydi faqat shunchaki чтобы shu, biz qilayotgan ishimizni чтобы baholab borishinglarni so'ragan bo'lardik chunki biz qilayotgan <imitation> ishimiz yaxshi chiqyaptimi o'zi yomon chiqyaptimi shuni ham bir baholab o'tsanglar juda ham xursand bo'lardim va har bitta videoni tagiga izoh qoldirishinglarni ham so'raymiz chunki чтоbi izoh ham kerak bizga akajon bu safar videoyingizda mana shunaqa narsa kamchilik qilib qo'yibsiz yoki mana bunaqa qilsangiz mana bunaqa yondassangiz boshqacha bo'ladi deb aytsangiz bizga bu ham bir qanaqadir plyus yoki minusimizni ko'ra olamiz albatta bu o'rinli tanqidlarni aytib o'tyapman o'rinsiz tanqidlar ham bor menga kelgan o'sha smslar keldi yoki kommentariyada yozayotgan narsalarni ko'ryapman mana bir obunachimiz yozibdi siz deydi mana shuni o'qib beray sizlarga mana shu narsani ilindim mana assalomu alaykum yo'q bu emas uzr albatta vaqtinglarni o'g'irlayotgan bo'lsam juda judayam zo'r mana aka okay, horme kanalingizda videolaringizni ko'rib chiqdim ancha original dinamiklar narxi bilan obzor qila olasizmi pодdelkani ko'paytiribsiz endi professional sborka uchun nima ishlatishni ko'rsating maslahatlar bilan xifi bilan endi ə, качество nimaligini bilsangiz kerak oldindan rahmat debdi endi bunaqa сообщенияlar ham juda ham ko'p kommentariyalar ham ko'p o'rinli o'rinsiz va bir narsani aytib o'taman mana misol uchun hozirgi kunda bizga фальшивкa xitoy narsalar deyishyaptiyu mana пожалуйста ko'rsatdim yaqinda ko'rsatdim mana bayram do'konini obzorini ko'rsatdim agar ko'rgan bo'lsanglar olinglar пожалуйста men qarshiligim yo'q mana shunaqa videolar chiqaraman lekin meni ko'pchilik odam ko'rmaydi nima uchun shunchaki qiziqadi kim mana shu sreдний bir donasini ikki ming dollarga oladi oladi ishoninglar misol uchun men pulim bo'lsa olaman misol uchun apparatimni sotamanda hozir to'g'ri o'qiyapman ozgina pul yig'aman сразу olaman bu narsani nima uchun menga kerak narsa чтобы original narsa olsangiz hech qachon adashmaysiz biz nima uchun xitoy narsa ko'p chiqaramiz chunki o'zbekiston sharoitiga qaraganda o'sha arzonroq narsa ketadi bu narsalar misol uchun chet elda o'sha xitoyni narsalarini bor xitoy narsalari ham yaxshi narsalar bor bizga eng arzon narsalar keladi nima uchun bizda ketmaydi nima uchun o'zbekistonda mana bitta bayram do'koni bor original sotadigan endi bitta deb ko'rsatmayman qolgan do'konlar xafa bo'lib qolmasin bor faqat sanoqli kamroq demoqchiman negaki odamlar чtoбы o'zbeklar тоест o'zbekmiz kam olishadi misol uchun o'zbekiston aholini apparatchilarni yuz foiz deb oladigan bo'lsak bor yo'g'i yigirma yigirma besh foiz odam mana shunaqa xarid qiladi o'sha qolganlar hammasi xitoy xitoyni yaxshi variantini oladi kimdir yana bitta narsani aytay pad degan narsa yo'q haqiqatdan yo'q narsa u mana original bor xitoy yaxshisi bor xitoy yomoni bor xitoyni yomoni nima uchun yomon deyiladi shuni ham aytay sizlarga aytib o'tay shu narsani shuncha chunki sababi uni uyda yig'adi ko'chadan o'sha do'kondan sotib oladida ali и kelib uyga kelib yig'adi u narsani o'shaning uchun ham yomonroq deyishadi kimdir misol uchun dinakordni shunaqa versiyasi bor qachonlardir uni ham chiqarganman arzonroq versiya bugungi kunda keldi u mana bugun mana bu yerda rasm bor xohlasanglar mana qaranglar mana shu xitoyni yaxshisi bu yomoni bu uyda chiqarilgan u unda chiqarilgan hozirgi kunda mana shu signali baland past deyishadiyu o'sha hozir buyeda lekin original ko'rsatganman misol uchun ko'rsatib o'tyapman hozir misol uchun xitoy bo'lsa uyda yig'ilgan xitoy bo'lsa arzonroq nima uchun bizda ko'proq arzonroq narsa ketgani uchun ham arzon narsa olib kelishadi chunki e, qimmat narsa olib kelib qolib ketganda arzon narsa olib sotilib ketgan yaxshi keyin nima qilasizlar buni arzon narsa olingandan keyin hozirgi e, tez kunda chiqaraman uni ham mana e, yozib qo'yganman eng arzon zinakor sifatli mana mana shu yerda chiqarganman bu yerda original turibdi lekin original e, olsanglar чтобы tezroq buziladi tezroq almashtirasizlar original olsangiz eng kami eng kami o'n besh yil yigirma yil ishlatasiz kuydirmasdan yaxshilab endi uni ham ming bilmaydigan odam bo'lsa qiyin bu narsani o'rganish unga ming yuz millionlikmi ikki yuz millionlik bermaysizmi baribir kuydirib qo'yadi kuydiradigan odam lekin yaxshi narsa olsangiz ko'pga yetadi mana o'sha bayram do'konida ko'rsatganman yana bir marta ko'rsataman shu narsani mana bejizga shuncha mana chiqargan bo'lsam o'n birinchi fevral chiqaribman bugun o'n oltinchi fevral уже bir ming sakkiz yuzta odam tomosha qilgan bir yuz yigirma sakkiz layk kelgan mana qaranglar mana misol uchun stoi alohida sotiladi u ham benejer ko'rsatgana benejer misol uchun shu benjerdan ikkita средний qilib qo'ying boshlanishiga mana misol uchun oddiysida mana mana shu oddiysi ekan o'shanda qilib qo'ying ikkita ikkita nizo qo'ying mazza qilib ishlatasiz ko'z tegmasin ancha muncha yilga yetadi zato original original deyishadi original mavzuni davom ettiraman o'rinli o'rinsiz tanqidlarga albatta to'g'ri tushunaman yana bitta narsani aytaman o'tgan safar ham e'lon qildim bu safar ham e'lon qilaman sizga dinaord kerakmi benejer kerakmi o'n sakkiz o'ttiz ikki kerakmi agar siz u haqida ma'lumot bilmasangiz biz sizga topib beramiz faqat xizmat pullik menga mana shu narsa kerak menga mana shu narsani obzoр qilib bering men sizga qilib beraman korobka kerakmi korobkani olib men sizga original kerakmi originalini topib обзор qilib beraman sizga faqat xizmat pullik chunki shu yo'lga o'tdik chunki hozirgi kunda youtube misol uchun youtubeda men pul olmayman hozirgi kunda misol uchun bir oyiga yashirmayman где то bir besh dollar olti dollar pul beradi ну baribir u meni cho'ntagimga ololmayda qachonlardir bir yil ikki yilda bir chiqish tushib qolishi mumkin umumiy yig'ilgan bo'lishi mumkin lekin mana shu yo'l bilan baribir xalq o'zilarga ham foyda men ham mana shu qilayotgan ishimni baholayman endi so'zlarimni o'tkazib o'tkazib o'tkazaverayotganlarga bir narsani aytib o'tmoqchi edim agar yana bitta narsani aytib o'tay yana bitta tanqid keldi shuni juda ham o'rinli tanqid boshqa do'konlarga boring bunaqa bunaqa narsa chiqaring bunaqa narsa qilmaysizmi deganlarga yoki bunaqa qilsa zo'r bo'ladida deydi de. endi o'tirib olib ozgina aqllilik qiladi uzr qo'pollashib ketayotganim uchun пожалуйста mana do'konlar ochiq men youtube platformasida birinchi bo'lib o'sha ismlarini bilaman jonibek studio chiqargan o'sha birinchisini undan keyin men chiqardim mendan keyin xuddi shu yo'nalishda ketayotganlar yo'q почти jonimbek sudiyaam hozir faqat studiyaga yondashadi jonibek akamiz hozirgi kunda endi faqat o'zim chiqaryapman bu narsalarni balki youtube platformasida men hali ko'rmadim menga o'xshab bunaqa chiqarayotgan narsalarni bu bilan maqtanmoqchia emasman чтобы пожалуйста nima kerak bo'lsa yoki o'zinglar qilmoqchi bo'lsanglar mana do'konlar hech kim qarshilik qilmaydi do'konga borasiz baribir boshida kelishingiz qiyin bo'ladi o'sha uh, uh, shu haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz kerak bo'ladi juda judayam qiyin to'g'risi men ham boshlab olishda qiyin bo'lgan juda qiyin bo'lgan mana uh, sekin sekin odam deydi mana misol uchun uh, bir yil ikki yil oldingi videolarimni ko'rsangiz hozirgi uh, kun bilan ancha yer bilan osmoncha farqi bor ancha duduqlanib qiynalib gapirgan joylarim bor to'g'ri ichi versiyasini olti yuz pover olti yuzda ko'rsatib o'tamiz ko'ryapsizlar juda judayam qiynalib lekin hozirgi kunda bemalol tiniq chiroyli qilib tushuntirib berishga harakat qilaman чтобы mana ko'rib turibsizlar o'sha bugungi kunda o'n mingta просмотр bo'lgan почти besh yuzta layk sakson ikkita kommentariya buning uchun sizlar uchun rahmat kattakon bugungi kunda ham albatta shunchalik qo'llab quvvatlaotganinglarga va original mavzuni davom ettiramiz layk podpiskani ayamay turasizlar sizlarga juda judaham oddiy narsa bizga lekin muhim shuning uchun layk bu tilamchilikam emas azizlar shunchaki laykni bosib turasizlar biz telegram obzorni boshlaymiz ho'p menda keyin yana bir narsani aytib o'tay iltimos menga telefon qilib turib sizda dinakord bor ekan to'rt yuz ellik dollarga bir ming olti yuztalik kecha yaqinda bittasi murojaat qilishdi bir ming olti yuztalik deydi shu qayerda deydi to'rt yuz ellik telegramda ko'rsatgan ekansiz telegram obzor sakkizinchi voy baraka topb ko'ringlar shu yerda bor izlar mana eng sizlarga mana shuni hammaga tavsiya qilardim bu narsani qcni originali mana shu bo'ladiuch ming uch mingtaligi ichki ichki tomoni mana ko'ryapsizlar bu judayam ishoninglar нереальнi zo'r narsa mana ichlarini ko'ringlar mana tranzistorlari ham kamroqda nisbatan ну baribir original toza bu chiqqaniga ancha bo'lgan lekin buni hozirgi yangi yangilarni ishlat ular ham zo'r lekin narxini bilmayman yozmabdi akajonimiz mana shu nomer mana nomeri bor ekan xariyat to'qson yettilik так besh yuz ellik yetti yigirma to'rt yigirma besh shu insonga telefon qilinglar пожалуйста xarid qilinglar lekin to'qqiz yuz mingdan kam emas bu narxlari va biz davom etamiz esda ming bor ekan esda ming original deb yozibdi lekin men shu paytgacha Ə, do'konlarda misol uchun zo'r zo'r mutaxassislar bor shu aytishadi misol uchun ezdani sakkiz yuzi faqat original kelgan qolgan hammasi xitoy deydi mana dey. man deganlardan ham so'rab ko'rdim lekin o'sha original ezda ming deganini hali ko'rmadim to'g'risi original deyiladi lekin xitoyni zavodidan chiqqan u lekin ezda boshqa davlatda də chiqadi o'zi o'shaning uchun davlati boshqa ho'p yamaha to'qqiz yarim ming to'qqiz yarim ming dollar ekan kami bor ekan orqa taraflari va ichkilari ko'pchilik mana shundan so'rashadi mu... lekin men ko'proq bundan maslahat bermasdim chunki bu конец olmanglar degan emas чтобы tranzistor kamroqlarini olsangiz чtobi kolonkes kuydirmaydi lekin kuchli kuchliga kuchli bizda mikrofon bor ekan bu mikrofonni menda ham bor edi narxini yozmabdi yigirma ikki qirq bir qora variantda remont bo'lgan bir yuz yigirma kami bor barter tuxum pishalkaga deb yozib qo'yishibdi hop pult bor ekan original pultga o'xshaydi mikke yo o, juda narxini yozmagan har doimgidek telegграм обзор davom etamiz buni ham dinao bir ming olti mana shu tak originalga o'xshaydi ekan lekin original emas bu originalga o'xshaydi lekin original emas ko'pchilik qarab turib qanaqaqilb ajratasiz deydi lekin ko'zim o'rganib qolgan originallarni bittada ko'rishda aytib beraman original yo or original emasligini qaranglarda yana bitta narsani aytib o'tay dinakordni даje originali o'sha olti yuz versiyasi dinakor pover olti yuz versiyasi har bitta kanali ming vatdan beradi ming vat ana endi qaranglar bu bir ming olti yuz yetti yuz vatdan degan как результат bir ming olti yuzi уже где то ikki kilovattan uch kilowattdan berishi kerakda originallari tozasi shu германсkiysi bu ham xitoy versiya boyagi ekan manzil samarqand debdi mikrofonlar ham bor ekan mana stabil undan chiqarganman adashmasam bir yuz oltmish edi o'sha paytda hozir bir yuz sakson bo'lib ketgan adel ade ham ko'pchilik so'rashadi ну osika bor ekan bir ming ikki yuztaligi azizlar nega bitta narsaga hech tushunmaymanda mayli shoshayotgan bo'lsanglar ishinglar ko'p bo'lsa iltimos чтобы ozgina bir birimizni hurmat qilib telegramda yozishni so'ragan bo'lardim gaplarim bugun juda yam yig'ilib ketganligi uchun aytyapman просто savolim bor yoki bitta narsa so'ramoqchi edim iltimos menga yozib yuboring shunaqa gaplar ko'payib ketdi avvalo azizlar o'zbekmiz ota boolarimiz assalomu alaykum deb o'rgatgan assalomu alaykum deb qo'ying men xafa bo'lmayman просто menga как будто men unga должна bo'lib qolaman xuddi men unga majburman unga javob berishga menga javob bering yoki bitta savolim bor edida yo'q azizlar men bu bilan maydalashmoqchi emasman shunchaki assalomu alaykum kanalingizni kuzatib boraman ham shartmas emas уже o'rganib ham qoldim shunchaki assalomu alaykum deb qo'ysalar odam sal hurmatni bir biriga e, ko'rsatadi degan umiddaman bizda andeli later bor ekan o'n besh kilovattlii bir yuz sakson zo'r narx ekan chunki e, do'konda o'n kilovatlisini o'zi ikki yuz yigirma dollar turibdi bu bir yuz sakson dollar ekan пожалуйста olib qo'yinglar bu narsani chunki bunda kuleri bo'ladi чтоб qizib ketmasligi uchun orqasida ahamiyat bersanglar kunlar bo'ladi чтобы shamol qilib turadi qizib ketmasligi uchun mikki juda judayam zo'r man shu maslahat berardim original ekan deyapti bir ichini ochib ko'rsa agar mana shu nomerlarga telefon qilsanglar xarid qilib olasizlar zo'r lekin mikki mikki original lekin xitoyni olmanglar xitoy bo'lmaydi xitoy tez pikka chiqib tez kuyib qoladi benejer o'n sakkiz o'ttiz ikki pult original old, sotiladi şey e, bir yuz o'ttiz dollar oldin binejerga talab juda katta edi hozirgi kunda juda pasayib ketgan faqat zina kur so'rashyapti om mana коробкalar bor ekan olinglar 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 deb yozishibdi azizlar mana o'zimizda ham kanalimiz bor e, apparat obzor degan kanal mana telegramdan izlab topsanglar bo'ladi bemalol bizda yani, ham mana bugun chiqadigan narsamiz osha buni allegro do'konidan obzor qildik xudo xohlasa chiqadi yaqin kunlarda bizni kuzatib borsanglar o'sha youtube kanalimizdan chiqadi de, tez kunlarda hop так nima ekan bu chellenjermi Ох, oh, yangi ekana originalbir yo'q mana shu apparatni o'tgan safar ham chiqarganmiz bu safar ham chiqaryapmiz azizlar telegramda juda ham ko'p kanallar bor buni bemalol ko'rsanglar bo'ladi mana bitta apparat bor ekan Tamka к yetti menejer pult va 4 ta kolonka tayyor taсрочно sotaman holati a'lo manzil jizzax zomin доstавкаsi bor mana пожалуйста olinglar yangisiga qurbiglar yetmasa eskisini olinglar eski deganda ham yaxshisi ko'pku pa olti yuz originali ekan mana nomerlarini yozishga harakat qilibdim молодцы rahmat kattakon chunki o'tgan safar ancha muncha odamga aytgandim mana nomerlari bilan chiqarib qo'yishyapti mana shularni hammasini obzor qilganman azizlar bittalab ko'rsatganman narxlarini bugungi kunda mana shu elektrovoeza rosa kelgan to'g'risi hali obzor qilmadim buni ham qilaman xudo xohlasa tez kunlarda bu yerga nimada nima allegro do'koni mana shu toshkent savdo markazini yonida shu pastida Ha, va rasmiy kanalimiz bor bu yerda o'sha videolarimizni chiqaramiz buni topish ham qiyin emas chunki aparat obzor ikki ming yigirma bir desanglar bo'ldi va guruhlarga o'tamiz mana bu yerda tayyor bir ming uch yuz ekan mana azizlar bitta dinakord ikkita bitta sсредний bitta низкий sotyapti bir ming uch yuz deyapti de. biz A, videoda chiqardik mana bir ming ikki yuz dollarga qani edi mana bir ming ikki yuz dollarga to'rtta kolonka mana shu to'rtta kolonkasi и dinacord mana edi mana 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 <t fuck> ta tayyor turibdiyangi tez kunlarda sotilib ketish arafasi chunki ko'p odam so'rashyapti xarid qilsanglar xarid qilib olinglar Vay vay, bittiren rahmı miskeler diyor, kalan ki. Tak çamadanlar. Bini cırpult. O oh, equalizer yamanı yiyor mu? Zee blinks. blinks. vay vay. Maza yu. קצת קורסי לבלסטרם, יש סאונד נערך הנאור שמינה ארדה mana shunaqa videolar ham chiqib turibdi or orada keyin apparatinlar bo'lsa sotmoqchi bo'lsanglar пожалуйста telegramda yozinglar videoga olib beringlar qo'yib beramiz telegram telegramga youtubega qo'yib beramiz sotishga biz ham yordam berib mana pul bor ekan o'n sakkiz o'ttiz ikki yuz dollarga срочно sotyapti ekan xarid qilib lekin nomer yo'q mana shu kanaldan topa olasizlar apparat forum kanalidan topsanglar bo'ladi bugungi kunda apparat forma juda yam ancha muncha odami bor bu yerda oldi sotdi ishlari bilan shug'ullansanglar bo'ladi mana apparat bor ekan to'rtta nиz to'rtta sсредний yamaq mana ko'rib turisizlar shuncha kolonkaga bitta yamaqa qoib qo'yishadi bitta narsani tushuntirmoqchi bo'laman ko'pchilikka baribir tushunishmaydi baribir o'zimlarnikini ma'qul deyishadi mana yamaa misol uchun tranzistori ko'p bo'lgani bilan baribir chiqish qarshiligi shu to'rt o' sakkiz o'm to'rt o' ikki o'm ho'p mana hozir mana shu to'rtta nizni ulasak bunda to'rt o' bo'ladi bunda ham to'rt to' to'rto qilsak bir o'mdan ham kichrayib ketadi уже kuyadi nima qilishadi buni hammasini fилтр o'td и buyoni to'rt o'm qilib ishlatib oladi filtr bilan to'g'irlab bu kanetsga qiyin chunki biz ham vodiydan bir kanet sotib oldik biz olgan odam ham xuddi sakkizta kalonka ulab ishlatib yurgan ekan ustaga olib bordik ustaga olib borib ancha muncha rasxod qildik lekin sakson dollardan oshiq pul ketdi просто shu remont qilishga o'sha qizilga chiqib ketayotganedi mikki o'shaning uchun сразу remont qildirdik o'sha mayda chuyda detallari keyin ko'p narsalar ketib qolgan ekan jbl mana shu zo'r chiqdi lekin sizlarga maslahat beraman ikki yuz ellik dollar turibdi do'konda bu kichik narsa ekan lekin bor shunaqasi yaxshisi bor melodiy mana do'konlarimizda kelib qolgan bu ham adashmasam narxini ko'rmadim hali bu safar qancha bo'lib kelganini tak apparat sotiladi bir ming sakkiz yuz dollar zo'r olib qo'yinglarey bir ming sakkiz yuz dollar так mana monitorlarigacha bitta kane dikort ham bor ekan fay pulim bo'lganda olib qo'yaman buni bitta olasizlar hamma dinamiklarniyechib qolib и mana bu dinamiklarni olib yaxshi karobkaga taxlab bitta chiroyli vid qilinadi bo'ldi boshqa narsa kerak emas bunga bir ming sakkiz yuzga mana yana tayyor apparat bor ekan bu ham yamaxaga ulangan narxini har doimgidek yozishmaydi Tak, dina kord xiramas telefon yo'qmi bechora klientlar qanaqa qilib ko'radi buni qanaqa qilib ko'radi korpuslarga buyurtma olishar ekan xohlagan stilda menimcha qashqadaryo viloyati chiroqchi tumanidan ekan korpuslar sotiladi videoni to'xtatib ko'rib olasizlar qolganlarini nima qancha mana yamaha ak to'qqiz yarim ming juda ko'p odam qiziqishadi to'g'ri basti lekin zo'r beradi daq daq izdaming zo'r qo'pol beradida yezda ming shunga mazza qilib ishlatsanglar bo'ladi azizlar bu kanallarni guruhlarni hammasini o'sha e, sil silkada qoldiraman anaqada videoni tagida qoldiraman bemalol ko'rib chiqsanglar bo'ladi bu narsalarni mikki pult bor ekan o'n to'rt nol ikki bir yuz yigirma ali rever va barcha barchaga boshda aytgan gaplarimiz sog' salomat bo'lasizlar bir birimizni hurmat qilib yuraveraylik va kimgadir nimadir kerak bo'lsa har doimgi gapimiz bemalol murojaat qiling endi faqat klient uchun ishlaymiz video obzor video masol uchun siz bilmasangiz mana shu haqida ma'lumot bilmasangiz misol uchun sizga apparatni noldan o'rgatishimiz mumkin noldan bu nima qanaqa nima ishlaydi faqat o'sha pulli xizmat bo'ladi чтобы pulli xizmat bo'lii pulini to'lasangiz bo'ldi boshqa narsa kerak emas bizga kanalimiz va barcha barchaga rahmat sog' salomat bo'lasizlar videomiz yoqqan bo'lsa layk podpiska ayamaysizlar doim xizmatilardamiz va xayrli kech hammaga sog' salomat bo'linglar